muharram oyi yilning bosh oyi bo'lishi bilan birgalikda o'zining muhtaramligi bilan ham ajralib turadi nafaqat bu yilni boshlab beruvchi oy balkim muharram oyini ikkinchi xalq tilidagi nomi bu oshir oyi ham deyiladi aynan o'ninchi kunga munosabat sifatida aytilgan ahli sunna va jamoa mazhabida bizni yo'nalishimizda ya'ni oshuro kuni o'zining ro'zasi bilan va tavsiya deyiladi ahli ayoliga kengchilik qilish berish bilan ham e, mashhur hisoblanadi sababi bu haqda hadis shariflar bor bo'lgan jumladan e, vatandoshimiz imom buxoriy rohimaulloh o'zlarining e, sahihlarida abdulloh ibn abbosdan keltiradilar roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallam madina munavvaraga kelganlarida madina ahli jumladan e, yahudlar ham yashashardi madinada arablar bilan yahud qavmi ham qo'shni bo'lib yashashardi ular muharram oyining o'ninchi kunini ro'za tutishar edi shunda janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'radilarki Salih bu qanday İsrail kun ular aytdilarki yomun solihun solih bir kun bu shunday bir kunki alloh taolo banu isroilga isroil qavmiga fir'avnning zulmidan najot bergan kun hazrati muso alayhissalom bu kunda ro'za tutganlar deb javob berishadi shunda janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana haqqun bi musa minkum men musoga sizlardan ko'ra haqlroqman dedilar va o'zlari ham ro'za tutdilar va sahobalarni ham ro'za tutishga buyurdilar bu voqea esa payg'ambar alayhissalom madinaga kelgan mahallar sodir bo'ladi va odamlar jumladan rasul alayhissalom o'zlari ham oshura kunini ro'zasiga qattiq ehtimom qiladilar hatto turib tutadilar hatto vojib o'rnida hatto farz o'rnida bo'ladi hijratni ikkinchi yilda alloh taolo ramazon ro'zasini farz qilgandan keyin bu ixtiyoriy bo'ldi payg'ambar alayhissalom xohlaganlar tutsinlar xohlamaganlar ro'za tutmasa ixtiyoriylari dedilar lekin o'zlari to'qqiz yil muharram oyining o'ninchi kun ro'zasini tutganlar oxirgi yili endi kelasi yil kelsa to'qqizinchi va o'ninchi kunlarni qo'shib barobar ro'zasini tutaman deydilar lekin kelasi yil u zot bo'lmaydilar rafiqul aloga intiqol qiladilar imom muslim rivoyat qiladilarki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar umid qilamanki bu kunning ro'zasi o'zidan demak oldingi bir yil va keyingi bir yil gunohlariga kafforat bo'ladi deganlar bir kungina ro'za mayli biz mustahab tariqasida uni ikki kun qilamiz yo uch kun qilamiz to'qqizinchi o'ninchi kunlarini birgina oshuro kuni ya'ni o'ninchi kunni o'zini ro'zasini tutish tanzihiy makruh bo'ladi ya'ni bir kun tutmaymiz albatta bir kun qo'shib tutamiz ana shu zayil mustahab hisoblanadi shu zayilda tutilgan ro'za o'tgan bir yillik va kelasi bir yil gunohlarga kafforat bo'lishi haqida payg'ambar alayhissalom xushxabar berganlar haqiqatda bu juda katta xushxabar bir kunlik ro'za ikki kunlik ro'za bilan inson ikki yillik gunohini kechirib olishi albatta bu yerda endi gunoh deyilganda gunoh sag'iralar tushuniladi kichkina gunohlar katta gunohlarga alohida tavba lozim bu kunda tavsiya qilish ya'ni, günahlar. yani ro'zorda ahli ayolga farzandlariga kengchilik qilib berish yoki o'sha kuni masalan farzandlarga ust bosh olib berish kiyimini uyga jihozga nima lozim bo'lsa o'sha ishni qilib berish ham to'rtta fihiy mazhab ulamolarning qavli bo'yicha ayniqsa to'rtta mazhabning mutaahhir <laughs> ulamolari keyingi kelgan ulamolarni qavli bo'yicha mustahab hisoblanadi hazrati abdullohdan rivoyat qilinadi oshuro kuni kim oila ahliga ro'zg'orini keng qilib bersa yilning qolgan hammasida alloh taolo unga kengchilik beradi degan hadis sharif misrning dorul iftosi fatvo hay'ati ham alohida fatvo chiqarganlar <laughs> ular o'zlarining fatvolariga imom ibn abdulbar tomonidan rivoyat qilgan u kishining al istizkor kitoblarida kelgan rivoyatni yuqorida biz o'qigan hadisning biroz farqli matnini keltirganlar jumladan aytadilarki kim o'ziga va oilasiga oshiro kuni ro'zg'orini keng qilib kengchilik qilib bersa shodu hurromlik sifatida qilib bersa alloh taolo yilning qolgan hammasida unga kengchilik beradi ya'ni rizqini butun qilib beradi degan mazmunda hadisni keltiradilarda sahobalardan jobriy ibn abdulloh roziyallohu anhuning oshura kuni ahli ayoliga kengchilik qilib berishlikni tajriba qilganligini zikr qilganlar sahobalar tajriba qilib ko'rganlar va biz bu tajribani qirq yil ellik yil oltmish yil qildik deydi masalan sufyon ibn uyayna ulug' zotlar har yili rost ekanligini ko'rdik buni barakasini ko'rdik deganlar yani ana shuning uchun salafi solihlar jumladan <coughs> imom zuhriy yoki abdullah ibn abbos abu ishoq sabiiylar hatto safarda bo'lganlarida ham ashurani ro'zasi tutganlar nimaga shunday qilasiz deb so'raganlarida aytganlarki ramazonni qazosi bor boshqa oylarda tutib beramiz lekin ashuraning qazosi yo'q shuning uchun safarda bo'lganimizda ham to'g'ri kelib qolsa biz ashurani ro'zasini tutamiz uning fazlidan bebahra qolmaslik uchun deb javob berganlar to'rttala mazhab ulamolari jumladan hanafiy mazhabining eng mo'tabar ulamolaridan muhammad amin ibn abidinning roddil muxtor kitoblarida ham oshiro kuni ahliga kengchilik qilib berishlikni mustahab deganlar muharram oyining eng go'zal fazilatli tomoni ham mana shunda oshira kuni ro'zg'orni butun qilib qo'yish niyat qilib ana yani shu niyatda bozorga chiqib ahli ayolning ro'zg'orini ularning kiyim kechagimi ki, bozorimi oziq ovqatimi ro'zg'orini butun qilib qo'ysak ixlosimizga qarab darhaqiqat alloh taolo bizga shunday baraka beradiki yilning qolgan hammasida bu baraka bizni tark qilmaydi oshiro kunida masalan bunday namoz o'qib har bir rakatiga o'n marta ixlosda o'qisang yoki yuz marta ixlosda o'qisang degan gaplar ham yo'q aslo vaslo oshiro kunida ko'z uh, surma qo'yish kerak ekan degan gaplar ham uchraydi ular ham yo'q faqat shu asosan ro'zasi va bu ro'za ikki yillik gunohlarga kaforat bo'lishi va oshura kuni ahli aaliga kengchilik qilib berishi undan oshig'i bidat xurofotlar hisoblanadi ham soddaroq tushunadigan bo'lsak oshura kunning xos o'zining duosi yo'q ba'zan shunaqa matnlarda ham ko'rib qolamiz oshura kunning shunday duosi bor ekan bu kechada yuz rakat namoz o'qish kerak ekan yuz marta ixlos o'qish kerak ekan yo'q bular yo'q asosli gap emas